Do'stlar, ko'ryapsizlar, garekalarni оптом ishlab chiqadigan joyda turibmiz. Eng asosiysi, do'stlar, narxlar 900 ming so'mdan bo'lsa, отработка yonida esa ko'mirga yonadigandan bo'ladi, do'stlar. Narxlar 900 ming so'mdan, O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul. Xohlasang, universal дробилка larimiz bor. Narxlar keladigan bo'lsa bo'ladiki, eng arzon 2 million 200 ming so'mdan boshlab, ag'i yuqoriga ko'tarib 3,5lik, 6,5lik mis hamda alyumin motorlar bo'ladi, do'stlar. Bularni to'rt xil насадка si bo'ladi, kichkinasi, o'rtachasi, kattaroqlardan bo'ladi, do'stlar. Undan tashqarida, do'stlar, molcha yoki bo'lmasa qo'y boqadigan akalar uchun 92% hazm bo'ladigan, yog'siz semirtiradigan yemlarimiz bo'lib ekan, do'stlar. Bularni 1 kilosini narxi 5 ming so'mdan, 1 tonnadan oshiq oladigan bo'lsa, доставка lar mutlaqo bepul. Eng asosiysi, bu дробилка lar sotib oladigan bo'lsalar, do'stlar, boradi, uylaringda ishlatasizlar, yoqqandan aytgan pulini sanaysizlar, do'stlar. Xohlasa, mana shu 5 xil motorimiz bo'ladi, xohlaganlarni tanlab olishda imkoniyatlar bo'ladi, do'stlar. Undan tashqarida, do'stlar, tishlari ham отдельный bo'ladi, do'stlar. Xohlaganlarni bemalol olaverasizlar, do'stlar. Kimga shunaqangi Agromir universal дробилка larda kerak bo'ladigan bo'lsa, soqqani bosgan bo'lsa, chiroyli narxlarga kelishgan holatda qilib berishadi.